Yo'l mushkul. Ammo qaysar irodaliklar uchun har bir qiyinchilik bir g'alaba. 44 qismliq televiziya teatri Yunus Emre Mushkul yo'l. Bu filmda Yunus Emre'ning hayoti nihoyatda chin va jonliq aks ettirilgan bo'lib, u 1268-yili Konya Qaratay madrasasini a'lo natija bilan bitirib, Nallıxonga qozi bo'lib tayin qilindi. Yo'lda Nallıxondagi Takkining shayxi Taptiq Emre bilan tanishib, yo'ldosh bo'lib, u zotning ba'zi karomatlariga shohid bo'ladi. Yunus Emre Nallıxonda qozilik qilish jarayonida nurg'un xato hukm chiqarib, ommaning noroziligiga uchraydi. Hikmat sahibi Taptiq Emre qozi Yunusning xatoliklarini o'ngshashga yordam berdi. Buni ko'rgan Yunus teqi ilmda takammul emas, ishda cho'lti ekanligini sezib, Taptiq Emre'ga murd bo'ladi. Taptiq Emre qozi Yunusdagi menmendonlik va xarakterdagi tantaklikni bayqab, uni nafsini poklash uchun keraklik zikr vojib qilish bilan birga turmushdagi pashal ishlarni qildirib chiniqtirishni maqsad qiladi. Chunki Payg'ambar alayhissalatu vassalam jihodning eng cho'ngi nafs bilan kurash qilish degan. Gerçi qozi Yunus qozilik tonini tashlab Takka kelib Takkining qoida usullariga amal qilishga tirishgan bo'lsa-mu, bu yo'lning undaq oson oxirga chiqmaydiganligini gumon qilib, shayxini tashlab ketib qoladi. U avliyolarni tushida ko'rdi. Uning ilm sirlarining oshqichi Taptiq Emre'da ekanligini biladi. Shuning bilan Takka qaytishga majbur bo'ladi. Yunus ilmda amirlik maqomiga yetish uchun nurg'un javri jafo, mushaqqatlarni beshdan kechirib, oxiri ilmi irfon xazinasidan o'zining nasibasini oladi. Bu xizmatimiz muhojiratga qarindoshlarimizning ro'yi besimini yengiltishga, shundaqla ma'naviy turmushni betishga foydasi bo'lsa, ajr mehnatimizdan rozi edik. Bu film yaqinda ko'rguvchilarning diqqatiga suniladi. Fikrini bo'lish ancha munosib emas. Bo'ladi undaqda. Takkiga bir qotil uyushtirilib oldi. Doğan, adam sizlar o tarafni. Abdeysen bu yoqqa kel. Qo'linglar. Ovozlarni anglamayapamsan yezni. Qanchalik samirgimni mush yerda turib bilgili bo'ldi. Shayximiz bergan zakasini tayyor qildik. Hammasi tayyor bo'lgandi.